Assalomu alaykum, hurmatli muxlislar. Bugun 16 aprel, haftani chorshanba kuni, 2025 yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Bozor manzili Farg'ona viloyati, Uchko'prik tumani, Boboshbek qishlog'ida joylashgan. Haftani chorshanba, yakshanba kuni ertalab 4:30, 5da bozor boshlanadi. Kunduzi uzog'i 11gadir bozor bo'ladi. Shuning uchun bozorga vaqtliroq kelaverasizlar. Xo'p, bular narxi nechi puldan? 35 mingdan. 35 ming so'mdan ekan. Ro'paradagilarchi? Hammasi 35 mingdan. Bu taraf ham, a? 35 ming so'mdan ekan. Donagami, pachkagami? Pachka 35, dona 40 ming. Xo'p, pachkaga 35 ming so'mdan ekan, donaga 40 ming so'mdan ekan. Xohlaganini olaveradi 40 ming so'mdan. Размер lar nechtalik? 48, 50, 52. 48, 50, 52 ekan. Uchtalik ekan размер i. Materiali nomi nima? Shtampil, slim, poplin, hammasidan. Poplin, shtampil, silim, shulardan bor ekan. Xo'p, telefon nomeringiz? 90lik 509. 90lik 509. 09. 09. 78. 78 ekan. Shu nomerga kunduzi telefon qilaverasizlar. Mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa, mana sizlarga shunaqa. Har kuni yangiliklar chiqadi. Har kuni yangiliklarni chiqarishyapti ekan. Bular ko'ylak ishdan keyin anaqa ko'ylak lozim mana. Endi bizda hozir shamollab turganligi uchun ba'zilari bunda teskari ham bo'lib qolishgan aylanib. Xo'p.